kasırda, sarayda bir ay oturmagan. Umri umri tamamıyla ot üstüde bo'lgan. Jang maydonlarda bo'lgan. Ad-duvalul muazzam degan 7 ta davlat bo'lgan o'sha paytda. Boshida Usmonli bo'lgan. Hozir yukundagi veto e'lon qila oladigan 5 ta davlat bor. Bilamiz-a? 5 ta veto e'lon qila oladigan davlatlar bor. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahulloh ideolog. Masalalar bo'yicha o'zini qarashlari bor. Usmoniy xilofatini musulmon deb bilmaydi. Usmoniy xilofatiga qarshi. O'zini tushunchalari bo'yicha davlat qurmoqchi. Arablarning ichida katta bo'lgan odam. Hozir Jiddada buni muzeyi bor. Ofisini muzey qilib qo'yishgan Jiddada. Xadicha onamizning uyi buzilgan. Xadicha onamizning uyi yo'q. Lawrence'ning uyi turibdi hozir muzey. Ziyoratgoh. Faysal Gertrude Berni Ummul Mu'minin deb e'lon qilgan. Mu'minlarning onasi deb. Ba'zilar aytadi. Sizni bir paytlar ba'zi gaplaringizni eshitib kulardik ustingizdan. Bu jin nima bu? Fitna nazariyasi deb. Keyin gaplar jiddiylashgandan keyin eshitishni boshladik. Hozir endi ba'zi informatsiyalar shunaqa darajada to'g'ri chiqyapti. Qattan bilyapsiz deydi. Bu bashorat emas bu, karomat emas bu. Yillar. İslam ümmetini bütün 40'a yakın mamlakatlar, 40'a yakın mamlakatlar İslam ümmetini birleştirip turgan Usmoniy imperiyaga qaragan. Doğru mu? 1700'inci yıllar. Usmoniy imperiyani 600 yıl tahminen başkargan İslam ümmetini. En köp başkargan. 1453'inci yılda İstanbul fatih qilgan Usmoniylar 1923 yılda nima bo'ldi? Ag'darildi, tugatildi. Usmoniy imperiyani ag'darishlik uchun tashqaridan qurolli kuch foyda bermagan. Tashqari kuch foyda bermagan. Kuchlagan bo'lgan va siyosiy ma'noda ham juda ya'ni o'tkir qurilgan. Hatto mana tarixlarni o'qisangiz, Usmoniy imperiya xilofat saltanatga erishish uchun bolalarni o'ldirdi, unisini so'ydi, bunisini so'ydi, kuyovini o'ldirdi degan informatsiyalarni o'qiysiz. Buni Bartoldni yoki Shaxtni, mustashriqlarni kitoblarda o'qiysiz aslida. Lekin tagidan, bu yoqdan qarasangiz, zulm ustiga qurilgan saltanat 600 yil davom etishi mumkin emas. Nimaga davom etgan? U o'g'lini o'ldirgan bo'lsa ham bu zulm-ku desa, aslida to'g'ri tarix tomonidan qarasangiz, nima uchun o'g'lini o'ldirgan desa, saltanatni yo bir o'zi boshqarchi emas, hukumatni manfaatlari shaxsning manfaatidan ustun turadi degan qoida bilan o'ldirgan. Ya'ni u o'g'ildan foydalanib Vizantiya, Yevropa u odamni atrofiga boshqa isyonchilarni to'plab saltanatni yiqitish uchun, Usmoniy imperiyani parchalash uchun undan foydalanmoqchi bo'lgan. Buni bilgani uchun nuqtani qo'ygan. Buni o'zidan o'zi qilmagan uni. O'zini saltanatda turish uchun qilmagan. Masalaga bu tomondan yondashib, bu tarixni bu tomonida. Butun boshli mamlakatni ag'darishlikka sabab sifatida isbotlangani uchun uni to'xtatgan. Bu javob bo'lgan, ya'ni 600 yil davom etishligiga javob bo'lgan bu. Buni yomonlash uchun tarixni g'arb yozuvchilari, mustashriqlar mana bular qotil bo'lgan, bular o'zini bolasini, o'zini yaqinini o'ldirgan, saltanat talashgan deydi. Saltanat talashmagan. Saltanat kerak bo'lmagan. Sallalari 30 metrli salla bo'lgan. Bilasiz-a, salla nimani ifoda qilgan? Kafanni ifoda qilgan bo'ladi. U ana u muhtasham 100 yil kino bor-u, bekor gap. Shu kinodagi tarixiy faktlar to'g'ri emas. Turkiyada islomiy tushunchaga muxolif bo'lgan jamiyatlar tomonidan ishlangan kino. Sayozdan tashqari tuhmatlar qo'shilgan. Bu Sultan Sulaymon qasrida bir oy o'tirmagan.
ular o'zining shaxsiy manfaatidan davlat jamiyatning manfaatini ustun qo'ydi. O'shaning uchun kuchda o'tirgan zolim bo'lsa tura olmaydi. Zulm ustiga tura olmaydi. Amir Temur o'rnatgan dinastiya qanchada parchalanib ketdi. Amir Temur adolat ustida qurgan. Keyingilar taxt talashib ketdi. Uzoqqa borgani yo'q. To'g'rimi? Agar adolat ustiga bo'lganda edi, Amir Temurni tuzuklarini davom ettirganda edi, u davom etardi. Ma'lum bir muddat davom etdi, lekin parchalandi. Nima uchun? Zulm bo'lganligi uchun. Adolatsizlik bo'lganligi uchun, saltanat talash bo'lgani uchun. Usmoniylar 600 yil saltanat talashgani yo'q. Saltanatni birinchi planga qo'ygani yo'q. Jamiyatni, hukumatni, davlatni birinchi planga qo'ydi. Davlatchilik davom etsin dedi. Shuning uchun ro'parosidan eng yaqin chiqsa ham o'ldirdi, kuyovini o'ldirdi. Kuyovini o'ldirishligi kuyov isyon uchun harakat qilyotgandi tagida. Kinoda boshqacha ko'rsatishyapti. Nimaga? Isyonchilar ularga kerak edi. Shuning uchun Turkiyani o'sha keyinchalik Ertug'rul haqidagi kinosi, hozir Saljuqlar, buyuk Saljuqli kinosi, Usmonlik uyg'onish kinolari unga muxolif ishlandi. Ular o'yladi, qaradiki, haqiqatni to'g'risini bermasak, odamlar noto'g'ri chalg'itib yuborishadi. Butun dunyoda, butun jamiyatda bo'lyapti. Bizni O'zbekistondagi vaziyat ham shu, shuni taqozo qilyapti. Qilishimiz, o'rganishimiz, haqiqatni o'rtaga qo'yishimiz kerak. Hozir yangi kino, ha? Jaloliddin Manguberdi haqidagi kino. Ko'rdinglarmi? Zo'r ishlangan. Haqiqatda tikib, pulni tikib odamlarni zehnini, millatning sof tuyg'ularini uyg'otishimiz kerak har sohada. Kinochilar kino sohasida qilsin. Biz o'zimiz sohamizda, siz o'zingiz sohangizda qilishingiz kerak. Shunda jamiyat kuchli shakllanadi. Har jamiyatni yeydigan, qiradigan, parchalaydigan narsa korrupsiya. O'zini o'ylash, poraxo'rlik, o'g'irlik va shu jinoyatlar. Xo'p, Usmoniy dinastiya, imperiya tashqaridan yengilmadi, yengisha olmadi. Kuchi yetmadi, duhi ham yetmadi birortasini. 1875-76 yillar. Abdulhamid xon Fransiyaga xat yozgan. Fransiyaga. O'ylang, hozirgi vaziyatdan juda o'ylang. Xat yozib aytganki, Fransiyaning sahnalarida, teatr sahnalarida bizni habibimiz Muhammad alayhissalom haqlarida qandaydir noma'qul kino yoki sahna ko'rinishi e'lon qilinibdi, hali berilmagan. Anons tarqatilgan, gazetalarda chiqqan, shu tarqatilyapti ekan. Agar buni to'xtatsanglar, to'xtatdinglar. To'xtatmasanglar, men shunday ordu bilan bostirib boraman, men to'xtatishni bilaman deb xat yozgan. O'sha bilan to'xtagan. To'xtagan shuni, kinoni qo'yishmagan. Kuch ko'ryapsizmi? Ad-duvalul muazzam degan 7 davlat bo'lgan o'sha paytda. Boshida Usmonli bo'lgan. Hozirgi kundagi veto e'lon qila oladigan 5 davlat bor. Bilamiz? 5 veto e'lon qila oladigan davlatlar bor. Veto siyosiy iroda degani o'zi lug'atda. Masalan, Birlashgan Millatlar Tashkilotida nechta davlat bor? 193 davlat bir masala bo'yicha, masalan deylik, Suriyada urushni to'xtataylik. Birlashgan Millatlar Tashkilotining armiyasi kuchi yetadi. Kirsa, urush to'xtatsa nima qiladi? To'xtata oladi. To'g'rimi? To'xtatamiz deb hamma qo'l ko'tarsa, haligi 5 davlatdan bittasi qo'l ko'tarmasa urush to'xtamaydi. Veto e'lon qilgan bo'ladi bu. Veto degani bir masalani to'xtatib qo'ya olish. 5 davlat butun dunyodagi qarorlarni qabul qilish, qabul qilmaslik kuchiga ega. Veto bera olish huquqiga ega. Ana shu huquq 7 davlatda bo'lgan oldin. 7 davlatda 1909 yilga qadar Amerika shu davlatga kiraman deganda kirgizmagan. Kim? Veto e'lon qilib Usmoniylar kiritmagan. Muazzam davlatlar safiga kiraman deganda Amerika hamma qo'l ko'tarsa, Usmoniy qo'l ko'tarmagan, kirmaysan degan. Shuning uchun kira olmagan. Shuning uchun Amerikaning kuch-quvvatini tarixdan ko'rsangiz, 1909 yildan keyin maydonda ko'ringan. Endi men nima uchun buni aytayapman? Kuchni, vaznini ko'rsatish uchun aytayapman. Vazn kuchli bo'lgan. Lekin
sindirishlikda qanday yo'l tutildi? Oxiri Usmonli xilofatini sindirish uchun ilk institut ochildi. Gollandiyada 1740-yilda. Gollandiyada mustashriqlar, ya'ni sharq fanlarini o'rganuvchi institut ochildi. O'sha institut islomni ichidan o'rganishni boshladi. Musulmon emas. Qur'onni o'rganadi, hadislarni o'rganadi va qanday qilib Qur'on sunnatga ko'ra islom ummatini ulamolarini ichidan odamlarni parchalash mumkin. Buni o'rganishdi va sekin-sekin tatbiq qila boshlashdi. Lubnonni shtab-kvartira qilishdi, Lubnon. Divan shtab-kvartira bo'ldi. 2000 ga yaqin josus joylashtirildi arab o'lkalariga. Usmoniy xilofatining atrofida hammani josus qilindi. Rashod afandi degan odam bo'lgan qozi, Misrning qozisi, Rashod afandi. Abdulhamidxon Rashod afandini Misrdan chaqirtirib, o'zini oldiga olib kelib, saroyda unga aytgan. "Men degan, men shunaqa vaziyatdamanki" degan. Eshibon degan o'sha eshikda turgan. Fransiyaning qulog'i. "Menga choy olib kiradigan" Angliyaning qulog'i. Falonchi Germaniyaning qulog'i. Bu joyda hamma quloq degan. "Men ularning quloqligini kashf qildim" degan. Qayda bormasdan bularni muvozanatini saqlab ishlayapman. Germaniyani Fransiyaga, Fransiyani Angliyaga urushtirib o'tiribman. Himoya qilyapman. Dardimni aytadigan odam yo'q. Bitta sansan degan. Rashod afandi, qozi bo'lgan, muftiy bo'lgan katta alloma. Boshiga, yelkasiga qo'yib yig'lagan. Ko'zidan yosh to'kilyapti deydi, kiyimiga tushyapti deydi. Buni o'zini kundaligida Rashod afandi yozyapti. Kundaligida. Kundalikda yozyaptiki, rangim oqarib, tizzalarim qaltirab, ichimga qo'rquv tushdi. Hammani kashf qildi deyapti, hammani. Meni ham kashf qilganmikin deb qo'rqib turibman dedi. U ham quloq bo'lgan. Angliyani qirolichasiga qo'l qo'ygan odam bo'lgan. Herman van Berry. Ko'rsangiz buni Abdulhamidxonning yonida yurgan odam. Bizda Buxoro tarix degan kitobni yozgan, bizga kelgan odam. Bizga oqsoq darvish bo'lib kelgan. Kinolari bor. Kinoda biroz subliminal ishlashganda, lekin Van Berry mustashriq odam. Angliyaning qirolichasi bilan shartnoma tuzib, turkiy tillardan bir qanchasini bilgan. Qirg'iz, qozoq, tojik, turkman, hamma tilni bilgan, bizda yurgan. Bizga nima uchun kelgan? Tarixni o'rganish uchun. Bu tarixni sizdan mendan yaxshi biladi u. Nima uchun kelgan? Usmoniy xilofatiga qarshi qurolli jang bo'lsa, bizni o'lkadagi odamlar qanday reaksiya bildiradi? Buni o'rganish uchun kelgan. O'rganib, bu yoqda xotirjam ekan, bu yoqga kerak emas. Deb keyin o'sha arab o'lkalarini taklif qilgan u borib Angliyaga. Va ular arab o'lkalariga 2000 ga yaqin josusni jo'natishgan. O'sha josuslar arab o'lkalarida millatchiligini tarqatgan. Zihin kontroli deyapmiz-ku. O'sha zihin kontrolini hali internet yo'qligida bular tajribada amalga oshirdi bular. İçimizden odamlarni ixtilofli masalalarni ko'tarib chiqardi. Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh ideolog. Masalalar bo'yicha o'zini qarashlari bor. Usmoniy xilofatini musulmon deb bilmaydi. Usmoniy xilofatiga qarshi o'zini tushunchalari bo'yicha davlat qurmoqchi. Anglichalarning quloqlariga yoqqan bu. U kelib ularga taklif qilgan. Taklif ham qanaqa? Sen endi bizga ishlaysan, siz ishlamaydi musulmon odam chunki u. O'zini musulmonman deydi. Fikrlari, dunyo qarashlari uchun oldini ochib berishgan. Uni yoniga taxtni xohlagan Muhammad ibn Ismoil ibn Saud. Saud oilasining birinchisi. Birinchilaridan. Uni yonma-yon qo'yishgan, bularni hamkorligida, bularni tandemi asosida ularga davlat va'da qilingan. Orqanglardamiz, sizlar haq yo'ldasizlar, Qur'oninglar arabcha, payg'ambaringlar arab tilida. Nima uchun sizlarni turklar boshqarish kerak? Usmoniy xilofatga nimaga bo'ysunishinglar kerak? Sizlarga davlat qilib beramiz, sizlar shu davlatni olinglar degan. Mana bu ishlarga labbay deyilgan. Bu gaplar o'ta qaynoq gaplar. Saroy mullasi deb bizga qichqirayotgan odamlar aslida saroyning asl mullalari. O'sha saroyni himoyasi uchun gapirayotgan odamlar, haligi Maturidiylik adashgan deb sekin gapni pisillatib qo'yib,
sastiq qo'yib bu yoqda chiroyli yuz ko'rinib turganlar o'sha saroyning xizmatchilari. Real gap. Men qaysi saroyga xizmat qilyapman? Meni saroyga mutlaqo aloqam yo'q. Men masalan, jamiyatlarda mendan islomiy masalalar so'ralsa, saroyning pozitsiyasini o'ylab o'tirmayman. Shariatimni gapirayotgan odamman. Bu haqida qancha boshimga nima kelishligidan qat'iy nazar hali to'xtaganim yo'q. Inshaalloh robbil alamin bundan keyin ham men diniy masalalarda mutlaqo buyurtmadan tashqari odamligimni isbotlab boraveraman. Dinimni gapiraman, saroyga aloqam yo'q. Nimaga ular bizni saroy mullasi deyapti? Bu haqorat gap go'yo o'zlaricha. Asli o'zlari saroy mullasi. Asli o'zlari saroy mullasi o'sha Muhammad ibn Abdul Vahhab Saud oilasi bilan kelishib Halichni, Halich arab o'lkalari, arab jaziralarini qo'lga kiritib olishgandan keyin Usmoniy xilofatiga hujum bo'lganda arablardan hech kim yordam bermagan. Lawrence. Lawrence Arabiya. Bu nomlarni sizlar yozib qo'yinglar, bilib olinglar o'zingizlar uchun. Lawrence. 36 yoshida o'lgan bu odam. Angliyaning eng kuchli agentlaridan bo'lgan. Lawrence. Arabistonlik Lawrence kinosi ham bor buni. Agenti bo'lgan. Bu odam aytadi. Istanbuldan Madinaga umman Usmoniy saltanatni Madina bilan bog'lab turadigan temiryo'l bo'lgan, temiryo'l. O'sha temiryo'l doimiy aloqani ta'minlagan. Ularni nazorat qilish uchun eng to'g'ri yo'l bo'lgan. Shuni portlatgan Lawrence. Portlatganda aloqa uziladi-yu, uzilganda arablarni o'zlarining yo'llariga yo'naltirishgan. Bu yoqni parchalashlikni birdan hujum qilish iloji yo'q. Sekin-sekin parchalab sindirish kerak. O'shanda Lawrence aytadi, "Men deydi, bombani qo'ydim deydi anaqaga. Temir yo'lga. Qo'yganimda deydi, menga arablar yordam berdi." Deydi. Men ularni qon tomirini uziyapman, qon tomirini uzishiga menga yordam beryapti deydi. Ba'zi arablar deydi, bu yerda portlatmaylik, narroda portlataylik, nimaga? Meni qo'ylarim, tuyalarim cho'chiydi, ularga ta'sir qiladi deydi. Qo'yini tuyasini o'ylab yuribdi. Butun boshli davlatini sindiryapman deydi. Bular shunaqa vaziyatda deydi. Lawrence arab tilini arabdan yaxshi bilgan. Arablarning juda katta bo'lgan odam. Hozir Jiddada buni muzeyi bor. Ofisini muzey qilib qo'yishgan Jiddada. Xadicha onamizning uyi buzilgan. Xadicha onamizning uyi yo'q. Lawrence'ning uyi turibdi hozir muzey. Ziyoratgoh. Bu gaplar real gaplar. Gertruda Bell. Buni ham yozib qo'yinglar. Gertruda Bell. Gertruda Bell. Lawrence'ni tutingan onasi. Turmush qurmagan, farzand ko'rmagan, Lawrence'ni boshqargan xotin bu. Oxford'ni eng birinchi bitirgan ayol. Bizni til bilan aytganda qizil diplomga bitirgan. Arxeolog bo'lgan o'zi asli. Sohasi arxeolog. Arxeologiya sohasi bo'yicha arab o'lkalariga bordim deb eng katta siyosiy o'yinlar yuklatilgan inson. Bu Usmoniy xilofatiga muqobil o'laroq Husayn Sharif degan odamni topishgan. Bu odam falastinlik odam, sayyidlardan, sayyid degani payg'ambar avlodidan. Payg'ambar avlodidan sansan xalifa bo'lishga sen haqlisan deb buni ichkaridan parchalash usullaridan bu. Unga ham berishmaydi-da. Asosiy kuchdan chalg'itish uchun bunga yo'naltirishga harakat qilishgan. Bu bechora quloq solgan bularga o'zi bilgan bilmagan holda. Keyin vaziyatni noto'g'riligini bilib, ming afsuslar bilan bir chekkada halok bo'lgan. Hech narsaga aralashmay qolgan. Husayn Sharifning o'g'li bor, Faysal degan. Faysalga Gertruda Bell Suriyani va'da qilgan. Xalich tayyor bo'ldi. Xalichni hali aytganimizdek Saud oilasiga va'da qilingan. Suriyani Faysalga va'da qilingan.
sen degen Faysa Suriye'ye kral bolasan orqangda biz turamiz. Kral bo'lgan. Bir bitta xotin musulmonlarning ichidagi katta saltanatni ichidan jigarini sug'urib olyapti. Bir tomondan bitta qo'lini kesib olyapti, bir tomondan oyog'ini kesib olyapti bitta xotin. Navoni ideologiyani orqasida turishni amalga oshirishni ko'ryapsizmi? Bunda hali aytganimiz zihin kontrolini amalga oshirishyapti. Suriya xalqi Faysalni qabul qilmaydi. Suriya xalqi Faysalni qabul qilmaydi, oyoqlanishadi, ya'ni inqilob bo'ladi, ag'darib olishadi. Zo'rga qochib keladi. Qochib kelganda Gertrude Bell Faysalga aytadi, "Xotirjam bo'lsang, alohida davlat qilib beramiz" deydi. Keyin Iroqni chegaralarini chizadi. Hozirgi Iroqning chegaralari Iroq davlatining chegaralarini Gertrude Bell chizgan. Musulmonlarning yerlarini chegarasini kim chizyapti? Shu musulmonlarning qonini ichayotgan odamlar chizyapti. O'zi qahva ichib o'tirib dadasiga xat yozgan. Dada degan bugun juda ham Lubnonda o'tirib yozgan menimcha, adashmasam. Bugun arab havosi juda ajoyib. Qumni ovozini eshitib o'tiribman, qahva ichib o'tiribman va Iroq degan davlatni chizib o'tiribman kartada degan. Xotin kishi o'tirib stolda davlatlarni bo'lyapti. Karta chizib davlat e'lon qilyapti. Iroqni davlat deb e'lon qilib, Faysalni Iroqqa podshoh qilib saylagan qirol. Faysal Gertrude Bellni Ummul Mu'minin deb e'lon qilgan. Mu'minlarning onasi deb. Shok informatsiyalar bular. Aytilmayotgan hozir. Men bu gaplarni gapirib yordim, bilmayman. Meni Saudiyaga qabul qiladimi yo'q, bilmayman endi. Chunki ba'zi masalalarni gapirganmiz. Turkiyaga borsak bizga tahdid kodi qo'yib qo'yibdi. J141. Va tahdid kodi oddiy kod emas u. Borsak shundoqqina qabul qiladigan kod emas. Anqaradan kelgan baqallik kodi. Men siyosat haqida gapirganim balki. Ularni o'sha ba'zi masalalarni ochgandir balki, uni bilmaymiz, lekin umidimiz bor, noto'g'ri informatsiya bilan bu ishni qilishgan. Asli Turkiya, asli meni yurtim. Meni ota-bobolarim borib bu Turkiyani kashf qilgan. To'g'rimi? Vizantiyani yeriydi u. Shu Xorazmdan ketgan, Turkistondan ketgan bizni ota-bobolarimiz, Sulaymon shohlar borib olgan o'tdi. Meni o'zimni yurtimga kirgizmaslik to'g'ri emas, adolatsizlik u. Biroz chekinish bilan gapiryapman, lekin bu og'ir masalalar edi. Bu og'ir masalalardan keyin Usmoniy xilofatiga qurolli kuch bilan kelib, to'g'ridan-to'g'ri taxtinda o'tirgan Abdulhamid xonga xat olib kelgan. Kim olib kelgan xatni? Emmanuel Karasso degan odam olib kelgan. Karasso Abdulhamid xonga xatni berib, sizni turk xalqi saltanatda xohlamayapti degan. Degan Abdulhamid xon aytganki, agar meni turk xalqi saltanatda o'tirishimni xohlamagan deydi, bu xatni menga bir yahudiy bermasdi degan. Meni xohlamayapgan sizlar degan. Sizlar xohlamayapsizlar degan va taxtdan tushgan. Surgunda ketgan, surgunda yashagan. Salonikdami, qattadir yashadi. Buni nima uchun aytyapman? Hali hozirgi kundagi zihin kontrolini to'g'ri tushunish uchun tarixni, biroz tarixni ko'rsatyapman. Ha. Zihin kontrol qilingan va butun boshli saltanatni parchalashgan. 1923 yilda rasman e'lon qilib, Otaturk parlamental sistemaga o'tgan. Turkiyani mustaqil deb e'lon qilgan, qolgan davlatlar hammasidan voz kechilgan. Lozan shartnomasi bor, 1923 yilda tuzilgan. Lozan shartnomasi Lozanda tuzilgan. O'sha 30-35 ta yaqin davlatlar haqidagi shartnoma. Usmoniy davlatlarni nima qilamiz? 2023 ni kutib turing, bu gapimni tasdiqlaysiz. 2023 yilda 100 yil bo'ladi. Lozan shartnomasi 100 yillik shartnoma. 2023 da tugaydi shartnoma. Shartnoma tugagandan keyin hozir Turkiyaning harakatlari bor. Idlibni olish allaqachon. Xalab biziki deydi ular. Xalabni olish rejalari bor. Suriya, Iroq, Falastin, Misr bir qancha joylarni yana qaytadan olish, Lozan shartnomasini qaytadan ko'rib chiqish masalalarni ko'tarilsa kerak. Uni umumimiz yetib ko'rsak ko'ramiz, ko'rmasak bu gaplarimiz tasjilda yozilib turibdi. Ba'zilar aytadi, sizni bir paytlar ba'zi gaplaringizni eshitib kulardik ustingizdan, bu jin nima bu? Fitna nazariyasi deb. Keyin gaplar jiddiylashgandan keyin eshitishni boshladik. Hozir endi ba'zi informatsiyalar shunaqa darajada to'g'ri chiqyapti.
qatdan bilyapsiz deydi. Bu bashorat emas bu, karomat emas bu. To'g'ri narsani to'g'ri o'qiy bilishda gap. To'g'ri o'qib to'g'risini aytishdi. To'g'risini ko'rsangiz, noto'g'ri chiqadi. Agar noto'g'rini xohlamasangiz, to'g'rini o'rganish kerak axir. Demak, o'sha hali aytganimdek ikkita o'rtog'immi? Men uchun jonimni beraman degan. Men ham o'rni kelganda jonimni bergan o'rtog'im hozir o'sha saroy mullasining haqiqiy ma'nodagi saroy mullasining butun boshli islom ummatiga qarshi gapirgan gapiga laqqa tushib o'tiribdi. Bu bitta emas. Men o'rtog'im oldimda menga dardini ayta olgan o'rtog'im. Ayta olmagan o'shani atrofida minglagan odam hozir o'shani haq deb yuribdi. O'sha fikrda hali ham ular. Ular o'ylayaptiki, Abror chiqib olib bunga qarshi gapiryapti deb o'ylayapti. Men 1 soat bo'lsa 1 soat, 2 soat bo'lsa 2 soat vaqtimni sarflab, energiyamni saqlab tushuntirishga harakat qildim va qilaman, davom etaman. Chunki bu meni eng yaqin birodarim bu. Siz meni eng yaqin do'stimsiz siz. Sizni ularni qo'liga qurbon bo'lishligingizni men vijdonim ko'tarmaydi. Mayli meni yomon ko'rsa ko'rsin. Lekin asl haqiqatni tushunganda haqqimga duo qilsa bo'ldi. Maqsadim shu. Bittasi telefonda yaqin oshnam, juda yaqin odam. Facebookda kommentariyada meni haqorat qilyapti o'zidan. Hayron bo'ldim, telefon nomeri bor menda. Aytdim, men aytdimki, telefon qildim. Tinchlikmi dedim. Nimaga siz uni gapiraverasiz deyapti falonchini. Zehn shunaqa qilib qo'yilgan. Men asli uni gapiraverganim yo'q. Asli nima? U meni e'tiqodimni gapirib, sizni akamni, ukamni, meni yaqin do'stlarimni kofir deb e'lon qilyapti zimdan. U tushunayotgani yo'q. Bilayotgani yo'q. Unga qarshi, "Voy, mana bu gapni gapirsangiz gapiring, buni gapirsangiz gapiring. Nimaga Maturidiylarni kofir deyapsiz? Nimaga adashgan deyapsiz? Nimaga fissamo masalasini ko'taryapsiz? Nimaga aynalloh masalasini ko'taryapsiz? Buni odamlar tushunmaydi." Nima sabab, maqsad nima? Degan gapimni tagida meni haqorat qilyapti. Telefon qilib, "Sen meni eng yaqinimsan, nima qilyapsan?" "Yo" dedi, "siz" dedi, "unga qancha gapiraverasiz?" "Nima qilay, indamang." "Ha, indamang" dedi. "Men indamasam, keyin natijada mana bu, mana bu, mana bu ishlar sodir bo'lsa, sen javob berasanmi?" "Sen sodir bo'lmaydi u" dedi. "Qattan bilasan?" "Ha, taxmini." "Sen taxminingga tashab qo'ymaymizki. Men 30 yil bu sohani shuning uchun o'qidimki." "Sen Mercedes sotasan, Mercedes sotadigan bola. Mercedes sohasida tijoratingga mana bu ishni qilma desam, to'g'ri bo'ladim?" "Yo'q" dedi. "Sandan mabodo 1-2 so'm qarzim yo'qmi?" "O, eski paytlarda men talaba bo'lib yurgan paytimda menga 1-2 so'm pul bermaganmisan? Esimdan chiqib qarzim qolib ketmaganmish qilib. Nima gunaqa deyapsan?" dedi. "Xohlagan gapni gapiraveraman deb o'ylayapsan-ku" dedim. "Agar qarzim bo'lsa, pulingni berib qo'yay" dedi. "Menga xohlagan gapingni gapirishga mutlaqo haqqing yo'q. Soha meni soha. Men buni bilganim uchun, oldidagi xatarni ko'rganim uchun, buni isbotlab bera olganim uchun gapiryapman. Haliga odamni sen yaxshi ko'rgan, muhabbat qo'yayotgan odamni to'g'ri gaplariga qarshi gapirmayapman. Eng xatarli gaplarini odamlarga tushuntirib qo'yayapman. Maqsad shu. Sen ko'zing ko'r, nimaga muhabbat qilib qolgansan? Unga chang qo'ndirging kelmayapti. Uning gapini eshitmayapsan. Ha? U qurbaqaga muhabbat qilib qo'ygan odam qurbaqani ham go'zal ko'raveradi. Chunki muhabbat ko'zi ko'r qiladi. Sen insof bilan qara axir, insof bilan qaraginda. Seni Mercedes sotishing masalasi emas bu. Mercedesni klasslarni ajratadigan masala emas bu. Men masalan ajrata olmayman Mercedesni. Ajrata olmasdan turib senga kelib buni olma, buni narxi bu, sen nimaga buni qilyapsan desam nima deysan menga? "Ya qora aka, ishingizni qiling" desammi? "Ha. Sen ham ishingni qil. Aralashma bu masalalarga. Meni gapirtirmaslikni xohlayapti ular. Men gapirmasam maydon bo'sh bo'lsa, sekin-sekin Maturidiylar adashgan, Ash'ariylar kofir deyilsa, keyin o'sha gapga ishongan odamlarga ikkinchi etapda qurol beriladi. Qurol nima qilaman? Maturidiylar adashganligini eshitmadingmi domladan?" "Ha, eshitdim. Ularni o'ldirish kerak." "Nimaga? Ular kofirlar axir. U joyi sizlarga beramiz." "Deyiladi. Deyildi. Deyilyapti. To'xtagani yo'q. Men buni ogohlantiryapman. Meni yomon ko'rsang ko'raver, bor" dedim. "Qarzim bo'lsa ayt, pulingni beraman" dedim. "Hozir yonimda pulim yo'q.
Lekin birovdan qarz olib borsa ham beraman. Uyimni sotib bo'lsa ham beraman senga. Men chunki dinimni sotmayman. Dedim, hozir mendan sal o'zini tortib yuribdi. Yo, yuz ko'rmasin. Men undan qarzim yo'q. Men nima uchun buni aytyapman? Men tajribalarim asosida gapiryapman. Haqni gapirishimiz kerak. To'g'risini tushuntirishimiz kerak. Bu yo'lda malomatchining malomatdan qo'rqmasligimiz kerak. O'ta nozik siyosiy taktikalarni ochdik mana. Hozir eshitgan narsalaringiz bir qancha kitoblardan xulosalarda bular. I hayot tajribalaridan xulosalar, siyosiy maqsadlardan xulosalar. Hozir to'xtagani yo'q. Haligi 1740-yilda ochilgan institut hozir akademiyalarga aylangan, akademiyalarga. 2008-yildagi informatsiya, real informatsiya, o'sha institutlarga 9 milliard dollar sarflanardi bir yilda. Hozir bu bir qancha ko'tarilgan. Aynan mana shu masalalarni tarqatish uchun Turkiyada ikkita odamni o'tkazib qo'yib, buni atrofiga shu ishlarni qildirish uchun pul sarflanadi. Pul sarflanadi. Odamlar ularga pul olib boradi. Pulli masalalarni bular hal qiladi o'sha Turkiya atrofida, o'sha atroflarda. Nimaga? Chunki ularni haqiqat parvar qilib shakllantirilgan. Lekin zakazlar haligi buyurtmalar asosida amalga oshiradi. Biz bulardan ogoh bo'lib borishimiz kerak. Umumiy xulosa, muxtasar gaplar shulardan iborat edi. Hali ko'p gap, sinfimiz vaqtimizga yetmay qolsa kerak. Keyingi darslarda ham sizlar bilan ko'rishamiz inshaalloh.